bugungi kunda disk cho'rasi, ya'ni disk rejasi va svish kabi kasalliklar ko'pchilikning yurish turishida, hayot sifatida salbiy ta'sir qilmoqda. Xo'p, bugun siz ijtimoiy tarmoqlarda ham faolsiz. Sizga ko'p savollar yo'llashyapti, ya'ni tabib sifatida sizga. Alhamdulillah. Savollarga o'tsam, siz ishlab chiqargan tabiiy malham bugungi kunda juda ham ko'p odamlar tomonidan tavsiya etilmoqda. Ayniqsa disk reja va svish kasalliklarida shu malhamlar qanday paydo bo'lgan, uning asosiy tarkibi va ta'sir mexanizmi qanday va albatta uni qanday qo'llash kerak? Disk reja kasalligi haqida aytadigan bo'lsam, birinchi marta men qizimni davolaganman. Qizim disk reja bo'lgan, kasal bo'lgan, uni operatsiya qilamiz deyishgan. Biz xohlamaganmiz. Juda ko'p o'ylaganman. Ko'p o'ylaganimdan sabab bo'lsa kerak, tushimga kirgan. Tushimda ko'rdim, ana shunday qilib tayyorlasa bo'ladi shu dorini, shifo topadi deb. Shuni tayyorladim, berdim. Hali lekin o'zimga ham ikkilanish bor edi. Rostdan ham shu foyda berarmikan deb. Xudoga shukr, qizimga ishlatgandan keyin natija zo'r bo'ldi. Qizim sog'aygandan keyin boshqa kasallar ham buni so'rab keladigan bo'ldi. Shunday qilib bu O'zbekistonga, Tojikistonga, Qozog'istonga tarqalib ketdi. Endi svish kasalligi haqida aytadigan bo'lsak, svish kasalligi bilan bemor bo'lgan kishini men taxminan 18 yil oldin nima qilganman, birinchi marta davolaganman. U kishini ko'rganimdan keyin u kishi ko'p joylarga borib shifo topmagan ekan. Uni ham men o'ylab bir hafta 10 kunda o'zimni tasavvurim bo'yicha dori tayyorladim va o'sha dorini qo'llaganda natija juda zo'r bo'ldi. Shundan keyin boshqa kasallar boshqa svishlar ham kela boshladi. Oqma yara deydi o'zbek tilida, kela boshladi. Ularga qo'llaganimda ham ular ham zo'r natija berdi. Shunday qilib bu ham tarqalib ketdi respublikamizda ham, Tojikistonga ham, Qozog'istonga ham, shu atrof respublikalarga ham tarqalib ketdi. Alhamdulillah. Tarkibi naturalni, tabiiy narsalardan iborat. Hech qanday ximiyasi yo'q. Biron nojo'ya ta'siri yo'q. Faqat disk reja kasalligiga beradigan ichadigan dorini homilador ayollar ichmagani ma'qul. Ularning homilasini tushish xavfi bor. Tavsiya etasiz? Ular qabul qilmagani yaxshi. Yoshda hech qanaqa yo'q. Yosh bilan hech qanday nimasi yo'q. Qari kishilar qabul qiladigan bo'lsa, disk reja dorisini ichadigan bo'lsa, ular konsul turishi, tabletkalarni qabul qilib turish kerak o'sha kun. Ya'ni qo'llash mexanizmini so'rashyapti. Qo'llash mexanizmi surtadigan vazelinga o'xshagan beramiz. Uni umurtqaga surtadi. Ya'ni disk reja bu. Disk rejaga umurtqaga surtadi. Vazelinga o'xshagan berganimizni umurtqaga surtadi. Yana og'rigan joylari tizami, beli bo'lsa, yelkasi bo'lsa, u joylarga ham surtadi. Kuniga bir mahal. Ichadigan dorisini bir choy qoshiqdan 3 mahal ichadi. Juda yaxshi. Hosil aka, aksar dorilar vaqtinchalik yengillik beradi, ammo sizning malhamingiz bilan to'liq shifo topayotganlar ham bor ekan. Ushbu malhamni qo'llashda qanday muhim tavsiyalar va ehtiyot choralarini amal qilish kerak? Har qanday bemorga mos keladimi yoki ayrim hollarda cheklovlar bormi? Har bitta kasallikka beradigan dorilarimiz biz tushuntiramiz. O'sha kasalga qanday parhezga rioya qilish kerakligini, qanday cheklovlarga rioya qilish kerakligini aytamiz. Individualni aytamiz, holiga qarab aytamiz. Oqtog'ga alohida parhezlar buyuriladi, disk rejaga alohida parhezlar buyuriladi. Haligi oqma yara svishga alohida parhezlar buyuriladi. U kelgandan keyin tushuntiramiz ularga. Endi hech qanday xavfli joyi yo'q, faqat disk reja kasalligiga ichadigan dorini homilador ayollar ichmagani yaxshi. Qari kishilar esa konsul turishi, tabletkani, biron bir vositani qabul qilib turish kerak ichadigan paytiga. Sizning xulosangiz qanday? Tabiiy davolash usullari har doim ham zamonaviy tibbiyotga qarama-qarshi emas, ular bir-biri bilan to'ldiradi degan fikrga qanday qo'shilasiz? Men juda qo'shilaman. Haqiqatda ham xalq tabobatida ishladigan xalq tabobatining muolajasi, dorilari o'sha zamonaviy meditsina bilan nima deydi, bir-birini to'ldiradigan narsa. Dard borki, zamonaviy meditsina bilan qulayroq bo'ladi, dard borki, xalq tabobati bilan qulayroq bo'ladi davolash. Har biri o'z o'rniga ishlatilishi kerak. Shunday. Chunki zamonaviy texnika yildan yilga takomillashib boradi, yangi dori vositalari chiqadi, yangi texnikalar chiqadi. Tibbiyotda esa shunday o'zgarib turadi-da. Chunki yangi kasalliklar ham chiqaveradi, lekin tabobatda esa o'sha eskilchilik bo'lib qolib ketgan degan tushunchalar bor. Shunday yo'q. To'g'ri, yuzaki qaraganda shunday tuyuladi. Mana shu meni retseptim, meni ishlatadigan o'sha malhamim, o'sha meni ishlatadigan retseptlar bu mana disk reja uchun, oqma yara uchun va biovazelinlar degan narsa bor menga. Bular faqat meni o'zimni ixtirom bo'ladi. O'zimni avtor sifatiga o'zimman. Demak, ilmiy izlanish qilsa, xalq tabobatiga ham yangilik yaratish mumkin ekan. Meni yaratgan yangiliklari mana disk reja, svish, oqma yara dorilari va biovazelinlar.
Mana shu yangilik. Oldin aynan shu variant bo'lmagan xaltobati. Aynan shu variant bo'lmagan. Haligi o'xshashlari bo'lgan bo'lishi mumkin qaysidir foizda. Lekin aynan shu mani foizim bo'lmagan. Endi har bir tabibning o'z yo'li, o'z tajribasi bo'ladi-da. Sizning aynan ushbu yo'lda tabiiy malham tayyorlash, an'anaviy davolash usullari bilan shug'ullanishda nima undadi? Bu yo'lda kimlardan ilhom oldingiz? Qanday saboqlar oldingiz? Ustozingiz kim? Mana endi har bitta kasbga avvalambor professional bo'lish kerak-da odam. Xudo bermasa hislarni, u odam hech qanday professional bo'la olmaydi. Mana ashulachi, agar Xudo bergan talant bo'lmasa, ming urinsin u Xudo bergan talant nima deydi? Xudo yo'qtirganday bo'lmaydi, ashulachi bo'lsa ham. Yo boshqa kasbda bo'lsa ham, shu jumladan tabibchilik. Men bolalikdan qiziqqanman. Bolalikdan o'sha 10 yoshar, 8 yoshar paytimdan xaltobatiga qiziqqanman. Ibn haqida maktabda dars o'tilgan, boshlang'ich sinfda u giyohlar bilan davolagan deb va tabletkasi davolagan, ukolsiz davolagan deb. O'sha paytda men qiziqib qolganman, qanday qilib giyoh bilan davolab bo'lar ekan kasallikni. Shu bilan qiziqqanman, keyin tovuqlarga tajriba qilganman, oldin aytganman bu oldingi intervyularga. Tovuqlarga tajriba qilib ko'rganman, o'zimcha tajriba qilganman, bolaligi endi bu. Asta sekin yoshim ulg'aygan sari mana ham haligi nima deydi, iqtidorim kuchayib ketavergan. Va professional tabib, xudoga shukr, professional tabib darajasiga yetishdim men Allohning qudrati bilan. Yosh tabiblarga qanday maslahat berasiz? Yosh tabiblarga maslahatim o'sha xaltobatiga oid kitoblarni o'qisin, ilmini olsin, keyin tabib qilsin. Men 100 dan ortiq kitob o'qiganman. Shunchaki bir hech narsa o'qimasdan tabib bo'lganim yo'q. 100 dan oshiq kitob o'qiganman. O'zimni izlanishim ham bo'lgan, lekin eski kitoblarni, xaltobatga oid kitoblarni ham o'qib, yana mukammallashib borganman. Bir odam savol beribdi, menda 10 yildan beri diskriziya bor. 3 ta joyimda operatsiya ham qildirganman. Davolasa bo'ladimi? Yana bezovta qilyapti debdi. Ha, mani tajribamda mana 17 yil bo'ldi, 17 yil, 18 yil bo'lyapti. 20 yilgacha diskriziya bo'lgan odam orada 3 marta operatsiya bo'lgan 20 yilda shu dori bilan sog'ayib ketdi. U 10 yil bo'lganmi, 20 yil bo'lgan farqi yo'q. Shu dori foyda qilyapti, xudoga shukr. Bemalol olib ishlatish mumkin dorilarni odam. Avvallar ter kasalligi bilan shug'ullangansiz, oq dog', psoriaz, oq dog'ni davolash to'g'risida so'rashyapti ekan. Oq dog' shunga ko'p ayollar yozadi, qizlar ham yozyapti ekan. Endi ular oshkor etmasligini so'rashgan. Xo'p. Shunga aytyapti, tanasida oq dog' kasalligi bilan aziyat chekayotganlar bor ekan. Shuni qanchada yo'qotsa bo'ladi degan shunga o'xshagan savollar. Savol uchun rahmat. Men uchun ma'qul bu savol. Mana hali diskriziya haqida, oqma yara sevish haqida gaplashdik. Ular 10 ta kasal murojaat qilsa, 10 tasi ham sog'ayadi. 100 ta kasal murojaat qilsa, diskriziya oqma yara yo diskriziyadan. 100 tasi ham sog'ayib ketadi. Bittasi ham sog'aymasdan qolmaydi. Lekin oq dog' bilan, yaralar bilan murojaat qilganlarni har 10 tadan 5-6 tasi sog'aydi taxminan. Nima uchun shunday? Chunki oq dog'larga, yaralarga tavsiya etiladigan parhezlar juda qat'iy. Ko'pchilik mana shu parhezlarni rioya qilib bilmaydi. Parhezga rioya qilmagandan keyin maqsadga ham erishib bo'lmaydi. Ana shuning uchun kim irodasi yetadi, parhezga rioya qiladi, dorini aytganday ichadi, dorini aytganday surtadi, o'shalar sog'ayib ketadi. Ana shunday. Oydan oyga sog'ayib ketadi agar rioya qilib bilsa, parhezga va dorini ichishga, surtishga. Va yana qo'shimcha tavsiyalar qilamiz ularga kelganda. Assalomu alaykum, hamyurtlar. Endi ijtimoiy tarmoqda yozibdi ekan, hamyurtlar, men ham shu tabibdan davo ko'rganman. Reja bo'yicha ishoninglar, davo topasizlar inshaalloh. Men hozirda Navoiy viloyati Zarafshon shahrida yashayman debdi. Xursandman. Bundan keyin nima deydi, aslo kasal yuzini ko'rmasinlar, kasallik yuzini ko'rmasinlar. Shu o'rinda men eslatmoqchimanki, meni shu diskriziyaga dori topganim, oqma yaraga dori topganim bu Allohning O'zbekiston xalqiga qilgan katta bir marhamati bu. Chunki hech qanday operatsiyasiz, hech qanday boshqa haligi jismoniy muolajalarsiz shunchaki dori surtish, dori ichish bilan sog'ayib ketishyapti va 100% sog'ayib ketishyapti. Ham qulay, ham har jihatdan yaxshi narsa-da. Bu baxt deb bilaman. Men uchun ham, xalqimiz uchun ham baxt deb bilaman buni. Katta rahmat. Sog' bo'ling, Salomat bo'ling. Salomat bo'ling.